Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Qirg'izistondan kelgan sovliqlarimiz, bo'g'oz sovliqlarimiz, akalar. Biz hop, kuniga seshanba, 2025-yil. Hop, akalar, biz bugun Jaloliddin akamning xonadonlariga kelganmiz. Assalomu alaykum, Jaloliddin aka. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa mana shu kanalga yangilar, Xudo xolasa obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qo'ylar zo'rlar Qirg'iziston Bishkekdan keladi. Bittadan like bosib, videolarimiz yoqsa, akalar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bitta like bosib tursam bo'ladi, Xudo xolasa. Qo'ylarda gigantlar ekan do'stlar. Xudo xolasa qo'ylar ko'rdim aka, zo'rlari kelibdi. Zo'rlar ekan qo'ylar bor. Do'p, soni nechta, Jaloliddin aka? Soni 10 dona aka do'stlar. Soni 10 dona ekan, akalar. Bitta obunachi bo'lsa, qo'y qilay, olib yuraman deganlarga mana qo'ylar. Xolasa tavsiya qilamiz. Qo'ylar gigantlari bor. Bular bo'g'oz aka, hammasi. Xudo xohlasa bo'g'oz deb berishdi do'stlar. Bular naq qochgan hammasi berishdi. Yeb ichsa sog'lik vrachga kafolatini beradi. Masalan, hozir buni biz bo'g'oz deb ertaga tug'adi, indinga tug'adi deb 100% garantiya beramiz. Garantiya beramiz. Ha, bizda aniq bular qochganlik to'g'risida nimasi yo'q. Xudo xolasa bo'g'oz akalar hammasi. Lekin qo'ylar qochdi deb bergan, hammasi qochgan xudo xohlasa. Qo'ylarni ko'rsating yaqindan. 2 3 4 5 8 kishi ham bor. Qaranglar akalar, qo'ylarni xudo xolasa zo'rlari kelibdi akalar. Do'stlar, bitta Hammasini bir yerga olib. Bular ichida. Bular 100% bo'g'oz deb degan yer yo'q. Ash qo'yimiz xudo xolasa yaqin bo'g'oz. Yaqin bo'g'oz. Ash qo'y. Ko'rsatdi, mana qo'ydi. Yuzlarini qarang akalar. Xudo xohlasa Qirg'izistonni qo'yi bu. Hop, oling, mana tishi. Ha, tishini ham ko'rsatib o'taylik. 4 tish. 4 tish keyin chiqyapti. 4 tish keyin chiqyapti ekan akalar. 4 tish keyin chiqyapti. Mana metr sotmasam, metrlardan qo'yamiz qo'ydi. Sirasi metrlab. Mana chiqqan olishaveradi do'stlarimiz. Bizlarning unaqasi yo'q. Mana akalar, yerdan 85. 85 85 plyusda turibdi akalar. Ha. Chiqqani qolaverasizlar. Chiqqani olishaveradi do'stlarimiz. Xudo xolasa qo'ylar naq bo'g'oz. Qochganda berishdi. Bo'ylarini hammasini 85 dan 80 dan 90 ga olishaveradi. 80 dan 90 gacha. Ha, 94 chiqdi mana shu qo'ydi qo'y. Tamom o'lchadi. Aha. Do'stlarimiz, hamma zo'r qo'ylar. O'ta boqmoqli qo'ylar. Qo'ylar bo'lsa, mana shu qo'y. Mana akalar, bemalol ko'rishlaring mumkin tishlarini. Nechta ekan? 4 4 tish. 4 tish ekan akalar. 4 tish 6 8. Tishlari Ha, bitta ikki tishi bor, 4 Bitta ikki tish. Qolgan ketaveradi, ha. Buni hozir biz hammasi 4 tishga beramiz deb yomon gapirish kerak. 6 tish, 8 tishgacha Shunaqa. bor ekan akalar. Xo'p, Mana shu gigantni ko'raylik, mana shu gigantni. Bu gigantni ham xudo xolasa krasavchilikni qo'shib degan hamma qo'chqor qo'ylardi. Qo'y hamma bor, u haqiqiy zo'r ekan. Qo'y katta qo'y do'stlar, hozir bo'yni o'lchaymiz ko'rsatamiz. Mana shu qo'y 8 ta bu. Bundaqa qo'y odam o'rashadigan bo'lsa ham normal narx aytadi. Bizga bitta Mana akalar, yerdan bo'yni ko'rib olishlari mumkin. Juni bilan 94. 94, 95 plyusda turibdi. Xudo xolasa qo'y zo'r ekan. Mana tishini ko'rsatib qo'y, mana shu qo'y. Jaliga deydiganlar mana. Tishi mana. 8 ta. 8 ta, 6 tishdan 8 tishga o'tibdi. 6 tishdan 8 tishga o'tibdi akalar. Qo'y baquvvat qo'y. Xo'p, Jaloliddin aka, Qochgan qo'y. gap cho'zib o'tirish keragi yo'q. Bular Bitta narx qo'yaymi? Qanaqa? Qo'ying bitta narx. Bitta narx qo'y, hammasi bir joyga 6 700 ming. 6 700 mingdan dastlabki Samarqandgacha. Ketaveradi, ha. Akalar, bemalol aloqa chiqib Lokatsiya tashlab beriladi. Kelib bemalol ko'rib olishlaring ham mumkin, tepasida savdoni qilib bemalol olaverasizlar akalar. Endi navbat akalar ikkinchi partiyamizga. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga to'qliq sovliqlarimizdan qo'zi variantlaridan akalar. Bularda yashayligi Dostonbek. 6 oylik, 7 oylik olishaveradi. 6 oylik, 7 oylikka olaverasizlar akalar. Liniyasi bor dedi. Hop, mana buni liniyasi bor ekan. Liniyasi psixiologiyasidan shifon liniyasi mo'dirda deydi, biz video qilmadik. Mana akalar. Quloq joylashtiradi, xudo xohlasa yaxshi qo'zi. Joylashuvlari. Mana. Qo'zimiz xudo xohlasa o'ta tikka. Hali qo'zichoq bular. Zo'r ekan, shu qo'yog'izam aka. Dumbarasi izlari. Hali bu qo'zlar charchov Xohlasa chiqqan zo'r. yo'q dostonda. Charchovi chiqqan yo'q qo'ylarimiz akalar. Bo'ylarini ровно 70 plyusga beraveramiz. 70 Hozir plyusga olaverasizlar 80 akalar. Plyus deydigan gap hali shart emas. Bitta gap 70 plyus. 70 plyusga olaverasizlar. Mana manasini ham ko'rsatay mana. Mana quloqdan tushib Mana quloqlar. Mana quloq joylashuvalari, garbonasi ham o'ta kuchli mashina. Dumbarazliklari. Tikka. Xudo xohlasa zo'r. Ikkalasi ham xudo xohlasa yeb ichishi sog'lig'i Garantiya berasiz. Bo'shtirib sindirib qo'yishmasa bo'ldi. Xo'p. Narxlari qanaqa Jaloliddin aka buni? Bular narxini aytaymi? Ikkalasini bir yerga so'rashganlar. Ikkalasi bir joyga bo'lsa 7 million 200 ga ketaveradi. 7 million 200 ga. Yo'q, 9 million 200 ga. 9 million 200 ga. Adashibmiz. Adashib ketdik. Adashibmiz. Kamchiliklar bo'ladi Ha, videoda. bola 9 million 200 ga. 9 million 200 7 ga million 200 dedik, o'zi narxi ham emasmi qo'ylar. Telefon qilib bemalol. Ha, savdo. Ozmas, ha. Xohlovchilar bo'lsa lokatsiyani tashlab beraman. Dostonni kelib Kelib ko'rib Hijolatchilar yo'q. Bemalol savdo qilaverasizlar akalar. Xo'p, videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Bugungi shularimizni sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.